That shit crack. 3-onalar majlisidagi boy onani joyiga o'tkazib qo'ygan kishi. Hammaga salom. Samardagi maktablardan biridagi ota-onalar majlisidan bolalarga yangi partalar olish kerakligi haqida so'z borardi. Lekin ota-onalardan 8-tasi yangi partalar olish uchun beriladigan pullarga imkoni yo'q ekanini aytishadi. Shunda boy ona yangi partaga pul bergan bolalar oldinroqda, yangi partalarda. Pul bermaganlar esa eski partalarda, orqa qatorlarda o'tirishni aytadi. Lekin bir kishi bunga qarshilik qilib, bu hol sinfda boy va kambag'allikka tabaqalanishni keltirib chiqarishni aytadi. U boy ota-onalarga ozgina ko'proq pul berishlarini, bu pullarga hamma bolalar uchun parta olish kerakligini taklif qiladi. Bu fikrga ham ko'pchilik qarshi bo'ladi. Oradan bir hafta o'tib, boy bolalarning uchun yangi partalar keltirishadi. Eski partalarni esa orqaroqqa surib, kambag'al bolalarni orqaga o'tkazishadi. Bu bolalar orasida tabaqalanishga qarshi chiqqan kishining o'g'li ham bor edi. Shunda u kishi boshqacha yo'l tutadi. U kambag'allarning tarafini olgan bilan boy biznesmen edi. U boy ota-onalarga o'rnak bo'lish uchun kambag'al bolalarga qimmatbaho partalar va kreslolar xarid qilib beradi. Bu voqea boy ota-onalarni hayratga soladi. Ular bu yo'l bilan bolalarimizni haqorat qildingiz deb biznesmenni ayblashadi. Biznesmen ota esa nimadan norozisizlar? Axir sizlar yarim sinfdagi partlarni yaxshiroq bo'lishni istagan edingiz-ku. Shunday bo'ldi ham deb javob beradi. Shu bilan yakun yasaymiz. Video yoqqan bo'lsa like bosib kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Kerakakini nechta ishlatgansiz? 3ta ishlatdim. Soqolingizga ishlatgan 3ta, real narsa 3ta ishlatdim. 3 oyga yetdi aka. Telefoningiz uchun rasm eskisi rasmimiz bormi? Bor. Shuni ko'rsataylik. Keling aka, mana rasmimizni ko'rsatamiz. 3 oy oldingi rasmlari mana. Haqiqatan bo'lmagan ekan soqol. 3 oyda mashinada yotibdi-ku, ega bo'ldi. 2.5 oyda, 2.5 oyda ikki tomoningizni ko'rsatasiz aka. 2.5 oyda shu holatga keldilar. 4-sini olgan keldi. Ishlatdilar, 3 oyda mashinalarga yetib keldi aka. Moskva, Peterda dostavkamiz bor. Bir soat ichida yetkazib beramiz. Real narsa, haqiqat ko'rib turibsizlar.